Bugun ertalabdan o'zbekistonlik 15 millionga yaqin insonni shaxsiy ma'lumotlari tarqalib ketgani haqidagi xabarlar butun internetni yondirdi va bu xabarlar katta ehtimol bilan rost. Demak, autentifikatsiya tizimi bor raqamli hukumat tizimida. Bu sizni haqiqatdan sizligingizni tasdiqlab beradi. Bundan juda ko'p davlat idoralari foydalanadi, mana shu umumiy tizimdan. Mana shu tizimdan ma'lumotlar sizdirilgani aytilmoqda. Boshida ko'pchilik aholini ro'yxatga olish saytidan deb o'ylagan edi, lekin u yerdan emas ekan, sababi u yerda birinchidan rasmlar ham yo'q edi. Xullas, mayli, bo'lgan ish bo'ldi. Endi nima qilishimiz kerak degan savollar oldimizda turibdi. Eng avvalo, mayli, aybdorlarni topib jazolash, bu eng muhimi. Yani jinoyat ishi ham ochish kerak, kerak bo'lsa. Undan tashqari, siz o'zingiz nima qilishingiz kerak? Birinchi o'rinda, imkoni bo'lsa, albatta One ID tizimiga kiring va parolingizni almashtirib qo'ying hoziroq, har ehtimolga qarshi. Parollar tarqamagan ekanu, lekin har ehtimolga qarshi. Ikkinchidan, sizga endi firibgarlar ko'proq telefon qilishni boshlaydi, sababi 15 million odamni ma'lumoti bo'lgandan keyin firibgarlar telefon raqamlariga birma bir telefon qilib chiqishadi va siz haqingizdagi ko'p ma'lumotlarni aytishi mumkin: JSHR raqamingizni, pasport seriyangizni, tug'ilgan joyingiz, sanangiz va hokazo. Unga ishonib qolmang. Kim telefon qilsa ham, bankdanman deydimi, tergovchiman deydimi, vazirlikdanman deydimi, hokimiyatdanman deydimi, qayerdanman desa ham, ishonib qolmang va siz ular so'ragan narsani qilmang. Masalan, SMS kodni ayting deydi, falon narsani yoqib yuboring, piston narsani qilib yuboring deydi. Ishonmang. Bundan keyin mana shunaqangi qo'ng'iroqlar ko'payadi. Va oxirgi muhim maslahatim: siz o'z nomingizga kredit olishni taqiqlab qo'ying. Buni imkoni bor, hozir ko'rsataman. Buning uchun MyGov portaliga shaxsiy profilingiz orqali kirasiz va kredit bitimini tuzishga taqiq qo'yish yoki taqiqni olib tashlash degan xizmatni qidirib topasiz va mana shu xizmatdan foydalanganda, demak, kreditga taqiqni yoqish degan statusga o'tkazib qo'yasiz. Yoqilgan degan yashil yozuv chiqishi kerak. Hozir sizda, masalan, o'chirilgan degan qizil yozuv chiqib turgan bo'lishi mumkin. Menda o'zi yoqilgan turibdi mana bir necha yildan buyon. Shunda firibgarlar siz nomingizga kredit ololmaydi, chunki bank kredit ajratayotganda taqiq bor yoki yo'qligini tekshiradi. Endi buni nafaqat o'zingiz uchun, balki ota onangiz va yoshi kattaroq qarindoshlaringiz, oila a'zolaringiz, masalan, bobo buvalaringiz uchun ham albatta yoqib qo'ying, chunki ularni aldanish xavfi biznikidan ko'ra yuqoriroq. Yana bir ma'lumot: kredit olishni taqiqlashni hozir krediti borlar ham qila oladi, ya'ni bu yangi kredit olishni taqiqlashga ta'sir qiladi, avvalgi kreditlarga mutlaqo aloqasi yo'q. Mana shu maslahatlarga amal qiling, qolgani bir gap bo'lar, kuzatamiz.